Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Kirgili Xo'ja mavzida 703 sotixli xonadonimiz bilan tanishtirib o'taman. Katta yo'lni bo'yida, magazin qilsa ham bo'ladi. Bag'da tayyor ikki xonasi bor, yashashga tayyor. Bu keyingi xonasi. Bu tomonimizda eski uy bor, xohlasalar ham buzib tashlasalar ham bo'ladi. Ikki xona, oldi ayvon. Bag'da oshxonamiz, sanuzel. Bag'da огородimiz joylashgan. Orqa tomonda yana bitta xonamiz bor, eski uyimiz bor. Огородlari, mevali daraxtlari bor, atrof to'g'ri o'ralgan. Xohlaganlar magazin, do'kon qilsa ham bo'ladi, katta yo'lni bo'yida. Egalari uyimiz uchun 72 ming AQSh dollari narxi aytishyapti, yana oz-moz kami bor. Pastda nomer qoldirib qo'yamiz, telefon qilib aloqaga chiqishlaring mumkin.